mavzu surunkali blefaritlar ikkinchi qismi demak e, bugun quyidagi e, blefarit turlarini ko'rib chiqamiz burchak blefarit yoki angular blefarit bolalar blifarit, blifarit konyuktiviti parazitlar sabab kelib chiqadigan blefaritlar bundan oldingi e, videoda ya'ni blif, surunkali blefaritlar birinchi qismida e, e, old hamda orqa blefaritlarni ko'rib chiqqan edik e, angular angulyar uh, blifarit nima bu uh, lateral yoki medial kantusda uchraydigan um, qizarish eritema um, va ba'zan yaralarga sabab bo'ladigan uh, terini yorilishini hisobiga uh, mana bunaqangi matseratsiyalarga sabab bo'ladigan holatlarda uchraydigan uh, blifarit turi ko'proq yoshi kattalarda uchraydi ellik yoshdan yuqori bo'lgan odamlarda keltirib chiqaradigan sababchisi e, muraksella lakunata yokistafilokokus Stafilok aureus e, davolash biroz qiyinroq e, kechadigan blifarit turi e, davolashda e, nimalarga e'tibor beramiz Uh, asosan uh, mahalliy davo bilan uh, hal bo'ladi uh, birinchi uh, ishlatiladigan dorilardan biri oddi, okay, bu oddiy lao yoki bo'lmasam basetrasin ishlatishimiz uh, mumkin yoki bo'lmasam azitramitinshlat okay, yoki eritromitini ishlatishimiz mumkin bu blefarit turi quruq ko'z sindromini shikoyatlarini e, keltirib chiqarishi mumkin agarda bemorda quruq ko'z sindromini shikoyatlari bo'ladigan bo'lsa unga qarshi davo berish kerak bo'ladi e, undan keyingi kasallik e, turi bu bolalar blifauktv bu nima bu e, aniq ta'rifga ega bo'lmagan bolalarda uchraydigan surunkali yallig'lanish bilan kechadigan konyuktivani hamda qovoqlarni yallig'lanishi asosan uchraydigan yoshi bu olti o'n yoshli bolalarda uchraydi osiyo davlatlarida ko'proq uchraydi boshqa g'arb davlatlariga nisbatan keltirib chiqaruvchi sabablari yuz foiz aniq o'rganilmagan o'shaning uchun multifaktorial kasallik deb turib aytiladi e, kelib chiqishida turli xil bakteriologik e, e, sabablar borligi bor deyiladi va bundan tashqari e, yalig'lanishni keltirib chiqarishiga immun reaksiyalarni sababi bor ham deb ataladi e, deb yoziladi e, e, adabiyotlarda klinikasi nimadan iborat klinikasi doimiy ravishda qichshib turadigan ko'zlar odatda bilateral asimetrik ravishda bo'ladi bolalar ko'zini judayam ko'plab qashlaydi keyin govmicja va xolason bilan birga keladi hamda xalason qayta qayta kelishi bilan xarakterga ega orqa va oldi blifaritlar Ya, bir vaqtda kelishi mumkin yoki e, birin ketin kelishi mumkin e, konyuktivada bo'ladigan o'zgarishlar e, konyuktiv gipemiyasi folikular yoki papilyar o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin ana shu o'zgarishlar tufayli bu turdagi kasallik ya'ni bolalar blifari konyuktivii allergik konyuktivitga adashtiriladi agarda bemorda shu klinika bilan keladigan bo'lsa hamda e, surunkali blifarit E, belgilari bo'ladigan bo'lsa bular surunkali blifar konnuktii haqida o'ylashimiz kerak e, tekshiruvlarda nimani ko'ramiz tekshiruvlarda mana bu joyda ko'rganimizdek oldingi blifaritni belgilari bu yerda orqa blifaritni belgilarini ko'ryapmiz mebo bezlarini disfunksiyasi hisobiga mana bu joyda margo teantaa ko'ryapmiz mana bu joyda mana bu joyda turli xil e, e, xalasyonga e, va e, yarali blifaritni belgilarini ko'ryapmiz e, agarda bunday bemorlarda uzoq vaqt davolanmasdan yuradigan bo'lsa shoxparda e, epitelesida defektlar e, rivojlanishi hisobiga shoxbardada nearizatsiya rivojlanishi mumkin shuning uchun uchunbunday e, bolalarni obdon e, tekshirib erta davolash kerak bo'ladi davolash uzoq vaqt davom etadi davolash nimadan iborat davolash birinchisi bu oldingi videoda aytib o'tganimizdek old va orqa blifaritni davolash turlari davolash e, mexanizmlaridan foydalanamiz ya'ni o'sha qovoqlar gigiyenasi turli xil lubrikantlar va hokazo keyin mahalliy antibiotik antibiotik mazlardan foydalanishimiz mumkin mahalliy antibiotikham bu eritromitsin bo'lishi mumkin yoki azitromitsin Um, agarda yallig'lanish belgilari juda ham ko'p bo'ladigan bo'lsa bunday bemorlarda aytaylik yallanish belgilarini oshishi va bakteriyani e, bakterial o'zgarishlarni ko'pligini ko'radigan bo'lsak bunday bemorlarda perural antibiotikani o'ylab ko'rishimiz kerak bo'ladi perural antibiotikada makrolitlar e, toifasiga mansub antidan foydalanishimiz kerak tetratsklin bolalarda ayniqsa sakkiz yoshdan kichkina bo'lgan bolalarda berishda işte. juda judayam ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi yallalanishni kamaytirish uchun mahalliy past dozadagi steroidlardan foydalanishimiz mumkin qisqa muddat davom etadigi agarda uzoq muddat yal'lanishga qarshi davo talab etiladigan bo'lsa ayniqsa uzoq muddat e, steroid davo talab etiladigan bo'lsa bunday holatlarda e, immunosupressiyani o'ylab ko'rish kerak bo'ladi e, bunday bolalar nazoratda turishi kerak nazoratda bo'lishi kerak sababi bunday bolalarda ko'rishni pasayish xavfi bor hamda korneal net rivojlanishi hisobiga ambulyopiya xavfi bor davolash odatda qiyin kechadigan kasallik hisoblanadi bola ulg'aygan sari yo'qolib ketishi adabiyotlarda yozilgan endi parazitlar tufayli kelib chiqadigan blifaritlar bu parazitlar tufayli kelib chiqadigan lld asosan qov bitta ya'ni ftiriazis pubis ftriasis pubisni boshqa sochgan tukli tanani boshqa joylarga o'tishi hisobiga turli xil tarqalishi mumkin xuddi shunday kipriklarda ham tarqalishi qovoqlarda tar tarqalishi mumkin bo'lgan holatlarda triazis palpibralis qovoqlar yani, bitta tufayli kelib chiqadi buni ko'rinishi qanday ko'rinishi mana bu turdagi e, ma bu tuxumlari sirkalari bo'lishi mumkin yoki bitni o'zini ko'rish mumkin klinikasi e, surunkali surunkali qichishish qizarish yoki ba'zan yengil pishish holatlari bo'ladi mana bu joyda ko'rib e, turibmiz tuxumi bor ya'ni o'sha e, sirkasi davolash qanday bo'ladi davolash uy e, sharoitida e, bunday holatlarda oddiy vazelindan foydalanish mumkin chunki vazelin e, bitni harakatini kamaytiris to'xtatishi harakat harakatiga to'sqinlik qilishi tufayli qichishni kamaytiradi hamda o'lishiga sabab bo'ladi yoki bo'lmasam merkuriy oksid bir foizdan foydalanishimiz mumkin umumiy davo sifatida bitga qarshi bitga qarshi davo qilish kerak bo'ladi nafaqat bemorni balki butun oila a'zolarini ham qo'shib bu surunkali e, blifaritlarni ikkinchi qismi edi